obkegan 18 ta tekstilchimizdan 14 tasi xudo xohlasa natija qildi. 211 ta set targ'oviy center va magazinlarga ega bo'lgan Qozog'istondagi eng gigant Aptavik Magnum kompaniyasi bilan ularni sotib olish bo'yicha menejerini olib keldik va u bilan uchrashuv qildik. Endi biz salkam 60 kishi kelganmiz. Har bittamiz bilan gaplashishga ulgurishmadi, lekin bir 10 tachasi bilan gaplashishdi taxminan 2 soatcha va maksimal darajada kataloglarni berdik, price'larni berdik va uchrashuvimiz muvaffaqiyatli o'tdi. Magnum menejerini bizdan mahsulot olishga ko'ndirdik.